Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda sizlarga o'zimning sevimli make-up tozalovchi vositalarini gapirib beraman. Juda ham umid qilaman bugungi mavzu sizlarga albatta foydali bo'ladi deb. Videoni boshlashdan avval esa agar sizga kanalim yoqsa, albatta kanalimga obuna bo'lishingizni maslahat beraman. Shundagina kelajakdagi bir-biridan ajoyib bo'lgan va qiziqarli bo'lgan video lavhalarni o'tkazib yubormaysiz. Bugungi video aynan yuzi ta'sirchan, ko'zlari allergik bo'lgan ayollarimiz uchun make-uplarni tozalashga yaxshi yordam beradigan va shu bilan birgalikda allergiya chaqirmaydigan, nima deydi, раздражение bermaydigan make-up tozalovchi vositalar haqida bo'ladi. Mani yuzim nafaqat quruq, balki ta'sirchan yuz ham va ko'zlarim allergik ko'zlar hisoblanadi. Shuning uchun qachon men kiprigimni bo'yash uchun tush tanlayotganimda yoki makiyajimni tozalovchi vositalarni tanlayotganimda albatta yuzimni раздражение qilmaydigan, ko'zlarimni qizartirmaydigan vositalar tanlashim kerak. Mana shu narsalarga doim ahamiyat berishimga to'g'ri keladi. Shuning uchun bugungi videoda sizlarga aynan menga juda ham mana ta'sirchan yuzlarimga va allergik ko'zlarimga nima deydi, yomon ta'sir ko'rsatmagan makiyaj yuvuvchi, makiyaj tozalovchi vositalarni e'tiboringizga havola etaman. Agar sizning ham yuzlaringiz, ko'zlaringiz ta'sirchan bo'lsa, demak bugungi video sizlarga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman. Demak, bugungi videoni allergik ko'zlardan boshlagan ekanmiz. Keling, ko'zlarni yuvuvchi, ko'zlardagi makiyajni tozalovchi vositadan boshlasak. Mana bugungi kundagi eng sevimli ko'zdagi makiyajni tozalovchi vositam Lancome'ning mana bu ko'z makiyajlarini tozalovchi maxsus vositasi. Bu vosita menga juda ham yoqadi. Buni tarkibida yog'i ham bor. Yog' bilan bo'lgani uchun buni aralashtirib, keyin ko'zingizga paxta orqali surib, ko'zingizdagi makiyajni artasiz, tozalaysiz. Umuman shu paytgacha ko'zimni qizartirgani yo'q. Umuman ko'zimga nima deydi, qizarish, mana shunaqa allergik ta'sir ko'rsatgani yo'q. Aksincha juda ham meni eng sevimli ko'z makiyajini tozalovchi vosita hisoblanadi. Bugungi kungacha men bir qancha ko'zdagi makiyajlarni, maxsus ko'zdagi makiyajlarni yuvuvchi bir qancha vositalardan foydalangan bo'lsam, hech biri mana shu Lancome'ning maxsus ko'z makiyajini tozalovchi vositasi kabi yaxshi natija ko'rsatmagan edi. Shuning uchun men juda ham sizga mana shu vositani tavsiya etaman. Albatta, agar ko'zlaringiz sal narsaga qizarib ketadigan bo'lsa, nima deydi, makiyajingizni tozalayotganingizda ko'zlaringizga ishlatayotgan kosmetik vositangiz qizartirish, mana shunaqa ta'sirlar, mana shunaqa narsalar bo'lsa, aynan Lancome'ning mana shu ko'zni tozalovchi, ko'z makiyajini tozalovchi vositasi sizga ko'zingizni qizartirmaydi, ko'zingizdagi tushlarni, hattoki eng ko'p turadigan tushlarni ham, suvda yuvilmaydigan tushlarni ham juda ham yaxshi tozalovchi, tez tozalovchi vosita hisoblanadi. 3 sekunddan 5 sekundgacha men ko'zimga paxtaga surib ko'zimda ushlab turaman shu vositani va 3 sekunddan maksimum 5 sekundgacha tez ko'zimdagi hattoki eng suvga nima deydi, suvda yuvilmaydigan tushlarni ham tez yuvishga yordam beradigan vosita. Bu meni eng sevimli ko'z makiyajini tozalovchi vositam hisoblanadi. Navbatdagi makiyaj tozalovchi vositalarimdan biri bu Bioderma'ning mana bu micellar suvi. Bu micellar suv meni eng sevimli micellar suvim, chunki bu micellar suv haqida agar ko'proq ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, ko'proq odzivlar bilmoqchi bo'lsangiz,
Bitta biadarma deb YouTube'ga yozib ko'ring, judayam ko'p insonlar, judayam ko'p ayollar mana shu biadarmani eng sevimli micellar suv, make-up tozalovchi micellar suvi deb aytishadi. Judayam haqiqatan ham judayam sifatli, judayam zo'r. Yuzingizga hech qanday allergiya, yuzingizga hech qanday раздражение bermaydigan judayam zo'r make-up tozalovchi micellar suvi. Bu make-up suvidan dunyoga mashhur bo'lgan ayollarning judayam ko'plari foydalanishar ekan. Yaqinda Vogue jurnalining maxsus internetdagi, maxsus YouTube'dagi sayti orqali tomosha qilgandim. Judayam ko'p Gollivud yulduzlari mana shu make-up tozalovchi micellar suvdan foydalanishini bilgandan keyin demak bekorga emas ekan bu haqdagi ko'p insonlarni nima deydi, yaxshi fikrdaligi. Bu vosita bekorga bunchalik mashhur emas ekan deb o'yladim, chunki rostdan ham bu Bioderma micellar suvi judayam mashhur micellar suv hisoblanadi dunyoda. Agar siz hali o'zingizga favorit micellar suvi tanlamagan bo'lsangiz, aynan mana shu Biodermani, mana shu micellar suvidan foydalanib ko'rishingizni maslahat beraman. Yuzingizdagi har bitta nima deydi, yuzingizga hech qanday раздражение bermaydi. Yuzingizdagi makiyajingizni judayam yaxshi tez tozalovchi micellar suv hisoblanadi. Navbatdagi vosita ham micellar suv, bu Vichy Cosmetic kompaniyasining mana bu micellar suvi. Bu micellar suvi ham menga juda ham yoqadi. Yuzdagi makiyajni judayam qisqa vaqt ichida judayam zo'r tozalovchi, toza yuzni judayam yaxshi tozalovchi vosita hisoblanadi. Shuning uchun bemalol nima deydi, hech qanday ikkilanishlarsiz sizga mana shu vositani ham yuzingizni tozalash uchun mana shu vositani ham sizga tavsiya etaman. Bu micellar suv mani tokchamda anchadan beri turgandi. Umuman nima deydi, micellar suvlarim ko'pligi uchun, yuzimga makiyaj tozalovchi vositalar ko'pligi uchun buni oxirgi o'ringa qo'ygan edim, lekin yaqindan boshlab mana shu micellar suvdan foydalanishni boshlaganimdan beri bu ham mani top 5 talik micellar suvlarim, micellar suvi va make-up tozalovchi vositalarni eng yuqori o'rinlardan biri deb hisoblayman buni. Vichy kompaniyasi, Vichy Cosmetic firmasi menga juda ham yoqadi. Kosmetik vositalar juda ham sifatli, yuzga yaxshi natija beradigan kosmetik vositalar hisoblayman va mana shu micellar suv ham juda ham yaxshi va qisqa vaqt ichida yuzingizni makiyajini tozalovchi, hech qanaqa nima deydi, yuzga qizartirish yoki allergiya yoki bo'lmasam раздражение bermaydigan yaxshi micellar suv hisoblayman. Va hech qanday ikkilanishlarsiz sizga tavsiya etaman. Navbatdagi make-up tozalovchi vositam bu Klinik kosmetikasining mana bu make-up tozalovchi vositasi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, yog'li vosita bu. Shuning uchun bu make-up tozalovchi vositani ishlatishdan oldin albatta chayqatib tashlash kerak bo'ladi. Undan keyin mana bunaqa holatga keladi. Yuzingizga paxta orqali surib, make-upingizni tozalasangiz, bemalol yuzingizdagi make-uplarni juda ham yaxshi tozalaydigan, eng zo'r, eng ajoyib make-up tozalovchi vositalardan biri deb hisoblayman. Ko'rib turganingizdek, men bugun sizga juda ham eng sifatli, eng yaxshi micellar suvlar, make-up tozalovchi vositalarni ko'rsatdim. Endi esa men sizga, agar siz mana shu vositalarni siz yashaydigan joydan topa olmasangiz, sizga yana bir micellar suvini e'tiboringizga
havola etaman, lekin menda qolmadi bu vosita. Men sizga albatta rasmini qo'yaman shu yerga. O'sha vositadan albatta foydalanib ko'rishingizni maslahat beraman. Bu garnirni mitsillar suvi va yog' aralashtirilgan va maxsus yog' aralashtirilgan make-up tozalovchi vositalari juda ham zo'r, juda ham ajoyib qilib yuzingizdagi makiyajni tozalaydi, ko'zingizdagi makiyajni bittada tozalab yuvadi va asosiysi byudjet make-up tozalovchi vositalarga kiradi. Dunyodagi eng ko'p nima deydi, xarid qilinadigan mitsillar suvlaridan biri deb bemalol ayta olaman. Juda ham ko'p ayollarning, juda ham ko'p qizlarning mana shu make-up tozalovchi vositasi hisoblanadi garnir. Garnirni har bitta kosmetik sotadigan do'konlardan xarid qilishingiz mumkin. Bemalol sizga hech qanday ikkilanishlarsiz sizga garnirni make-up tozalovchi mitsillar suvi va make-up tozalovchi vositalarni bemalol sizga tavsiya etaman. Juda ham umid qilaman bugungi video sizlarga foydali bo'ldi deb. Agar sizga bugungi video yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, bundan bag'oyatda xursandman. Bugungi videoni tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchiligimni izhor etaman. Kirib kelgan bahor fasli har birimizni hayotimizga go'zallik, baxt, omad va baraka olib kelishini tilab qolaman. Keyingi bir-biridan qiziqarli bo'lgan video lavhalarda ko'rishguncha barchangizga omad, go'zallik yor bo'lsin deb qolaman.